Qosim-Jo'mart To'qayev xorijga davlat tashrifini O'zbekistondan boshladi. Maqsad Mirziyoyevni Nursulton Nazarboyev bilan boshlangan ishlar davom etishiga ishontirish. Toshkentda yangragan bayonotlariga ko'ra, u buning uddasidan chiqqan prezidentlar birinchi marta mehnat muhojirlar huquqiga doir bitimni ham imzolaganlar. Har yili 100 minglab o'zbeklar Qozog'istonga ish izlab borishadi. Ular orasida qullikka tushadiganlar ham ko'p. Toshkent va Nursulton hamkorligi mintaqa uchun muhim. Rossiya bu hamkorlikni yaqindan kuzatadi. Qosim-Jo'mart To'qayev avvalroq Moskvaga safar qilgan, Putin u orqali Nazarboyevga salom ham yo'llagan. Ayni paytda qozog'istonliklar keyingi prezident kim bo'larkin degan savolni berishmoqda. To'qayev Toshkentga safar arafasida navbatdan tashqari saylovlarni e'lon qilgan, ammo uning o'zi saylovlarda nomzodini qo'ymasligini aytmagan. Nazarboyevning to'ng'ich qizi Dariga Nazarboyevaning ham nomzodini qo'ymasligi noma'lum. To'qayev ochiq va adolatli saylovlarni kafolatlashni ta'kidlagan, ammo Qozog'istonda saylovlar hech qachon erkin va adolatli o'tgan emas, xuddi O'zbekistondagi kabi. Aslidan bu na Qozog'iston va na O'zbekiston rahbarlarini bezovta qiladi. To'qayev va Mirziyoyev 2020 yilda o'zaro savdo hajmini 5 milliard dollarga yetkazishga kelishgan. Qozog'istondagi saylovlar shu yil iyuniga belgilangan. Nursulton Nazarboyev kimni istasa, o'sha saylanishiga ko'pchilik shubha qilmaydi. Я верю, что Токаев именно тот человек, кому мы можем доверить управление сегодня Казахстаном. To'qayevning Toshkentdagi bayonotlari esa buni faqat yana bir marta tasdiqladi xolos.